Akalar, mana afg'on qo'chqor qidirib yurgan akalarimiz uchun bir dona afg'on qo'chqorimiz ham bor. 100% afg'on. Tozasidan. Qo'yni qaranglar. Qo'chqor, bu qo'chqorimiz qo'zidan ikki tishga o'tgan. Inshaalloh o'ta ham chiroyli, o'ta ham go'zalidan. Dumba разрез lari zo'r. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, buni ham bo'yi 85 santimetr. Идеальный holatdagi dumba разрез larini ko'ryapsizlar. O'tayam dahshat qo'chqor. 100% toza afg'on qo'chqorimiz. Xudo xohlasa, mana olib kelib qo'ydik. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. Shoshilinglar. Xudo xohlasa, zo'rini boqaman degan akalarimiz mana qo'chqorni haqiqiy ideal. Mana yuzlari oq. Inshaalloh kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. Buni narxini, birodarlar, narxini, akalar, 700 dollarga доставка si bepul qilib yetkazib beramiz. Aloqaga chiqinglar, shoshilinglar. Afg'on qo'chqor qidirib yurgan akalarimiz ko'p edi. Mana, akalar, afg'on qo'chqor sizlar. Akalar, mana ikkinchi partiyamizga qo'chqorni qaranglar. Mashalloh. Havas qilgan akalarimiz bitta layk bosib qo'yinglar. Qo'chqorni разрез larini qaranglar. Toza Arashan elitasidan. Mana akalar, urug'likka so'ragan akalarimizga. Qo'chqorni разрез ini qaranglar. Otga o'xshaydi jonivor. Mashalloh. Qo'yni qaranglar. Bu qo'chqorimizni ham ma'lumotlarni sizlarga qo'ldan kelgancha yetkazib beramiz. Bu qo'chqorimizni yoshi, akalar, 10 oylik, 11 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqor. Hali tish buzmagan. Hali qo'zi. Inshaalloh zo'ridan, elitasidan boqaman degan akalarimiz uchun inshaalloh tavsiya qilamiz. Qo'chqorni qaranglar. Jonivor. Juni ham simjun. Turishni qaranglar. Haqiqiy серьезный qo'chqorda. Yoshi 10 oylik, 11 oylik atrofida. Bo'yiga keladigan bo'lsak, bo'yi, hop, 85 santimetr. 85 santimetr qo'chqorimiz. Jonivor. Quloq garbonoslarni qaranglar. Yeb ichishlariga gap yo'q. Yeb ichishida muammo yo'q. Inshaalloh tozasini, zo'rini boqaman degan akalarimiz aloqaga chiqinglar, shoshilinglar. Xudo xohlasa, mana bunaqa haqiqiy zo'rlaridan, go'zallaridan kelgan. Inshaalloh qo'chqorni mana oldilari, hamma joylari kelishgan. Mashalloh. Идеальный holatda. Xo'p, akalar, bu qo'chqorimizni narxiga keladigan bo'lsak, oxirgi narxini bo'ladiganini aytamiz. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, narxlari yengil, qulay narxda qilib beramiz. Yurishini qaranglar mana. Mashalloh. Xo'p, bu qo'chqorimizni narxiga keladigan bo'lsak, buni oxirgi narxini, akalar, 700 dollar bo'lsa, доставка larni qilib yetkazib beramiz. Доставка lari mutlaqo bepul. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaveringlar. Shoshilinglar, mana bunaqasi kamdan kam. Akalar, mana uchinchi partiyamizga ham qo'chqorni qaranglar. Mashalloh. Jonivor. Uchinchi partiyaga ham urug'likka qo'yga qo'shaman degan akalarimizga qo'chqorni qaranglar. Simjun, inshaalloh toza Arashan elitasidan. Xudo xohlasa, yeb ichishlari zo'r, sog'lom. Zo'rini boqing, mana shunaqa aka. Qo'yni garbonos quloqlarini qarang. Hamma tomonlama kelishgan jonivor. Mashalloh. Идеальный holatda. Oyoqlari polvon. Buni qaranglar yeyishini. Mashalloh. Faqat tortingchi, mana oldi to'shlari, hamma joylari kelishgan. Quloqni qaranglar. Jonivor, dumba разрез lari hamma tomonlama kelishgan. Xudo xohlasa, kimga ma'qul kelsa, telefon qilinglar, aloqaga chiqinglar. Доставка larni qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Inshaalloh qo'chqor идеальный holatda. Qo'chqorimizni yoshi hali qo'zi. Bu ham 10 oylik, 11 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqor. Inshaalloh kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqaverasizlar. Shoshilinglar, bunaqalari kamdan kam. Xudo xohlasa, go'zalidan. Akalar, yuzlari oq, tinig'idan. Mashalloh. Xo'p, akalar, buni narxiga keladigan bo'lsak, buni oxirgi narxini aytamiz. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaveringlar. Xo'p, bu qo'chqorimizni narxi 750 dollar, доставка si bepul qilib yetkazib beramiz. Qo'chqorimiz haqiqiy. Polvon qo'y, dumba разрез, hamma joylashuvlari joyida. $750, доставка si mutlaqo bepul. Aloqa chiqaverasizlar. Bo'lmasa keyingi partiyalarga ketdik.